Tibbiyot xodimlari bemor uchun najot farishtasidek go'yo. Xorazm endokrinologiya dispanserida ana shu timsoldagi 100 dan ortiq shifokor hamshiralar dardmandlar dardiga shifo bo'lmoqda. Majmuada reanimatsiya, diabetologiya, xalqonsimon bez xirurgiyasi, diabetlik, nefropatiya, umumiy endokrinologiya va bolalar bo'limlari mavjud. Ularda xodimlar faoliyati va bemorlar uchun muhim bo'lgan sharoitlar yaratilgan. Ayniqsa bolalar uchun barpo etilgan o'yingohlar nafaqat bu yerda davolanayotgan bolalarni, balki ularning ota-onalarini ham xursand qilmoqda. Ushbu maydoncha shifo maskanida uzoq yillar hamshiralik qilib, umidsizlikka tushgan bemorlarga umid baxshi etgan ayoldan dispanserga hadiyadir. Viloyatda qandli diabet bilan og'rigan bolalar va o'smirlar soni 260 dan ortiq. Organizmda insulin tanqisligi va moddalar almashinuvi buzilishi natijasida kelib chiqadigan qandli diabet, ya'ni qand kasalligining irsiy yoki hayotda orttirilgan, shuningdek, ikkita insulinga bog'liq va insulinga bog'liq bo'lmagan turi mavjud. Diabetning birinchi turi ko'pincha o'smirlik yoshida uchraydi. Ikkinchi turi bilan esa o'rta va keksa yoshdagilar kasallanadilar. Har jabhada bo'layotgan o'zgarish, o'sish tibbiyotda ham jadal sur'atlarda davom etayotir. O'tgan yili markazning laboratoriya bo'limi jahon standartlariga mos bo'lgan uskunalar bilan ta'minlandi. Bo'limda tahlil tekshiruv natijalari murakkabligiga qarab 2-3 daqiqadan 2-3 soatgacha davom etadi. Yangi keltirilgan tahlil tibbiy uskunalar yordamida bu jarayon yanada tezlashgan. Chunki bir vaqtning o'zida o'nlab va yuzlab bemorlar qon tahlillarini tekshirish imkoni mavjud. Bu analizatorimiz biokimikski analizator BS380 avtomatik analizator. Bunda bize 40'dan artık analizlerini göremiz, biyokimik tahlillerini aldın, pul avtomatla da becergenimiz. Hazırının bunun özelliği, kompüterde şu programmaya kirizip, mesela 200'de bemarını programmaya kirizemizde kanak analiz kılışını açsak, bu bir saat içinde 200'de adamın analizini çıkarıp veredi. Aldın bize 15-16'ın analiz kılgenimiz, bu abiyetten keyin ayrım vaxta 3-4 geçe işleşke mecbur edik. Bunda özlerimiz becerip oturar edik, analizi salıp bunu evzelliği programmaya girsek özü kıladı hemen her sene. Reaktifleri, konularını koyamız, özü saladı, özü işir, iyi kompüterde yazıp çıkaradı. Bu analizatörümüz iyi kıladı hep ayteledi, büyük manını bu aksesik ki. Bunda bize garmanologik tahlillerini göremiz. Aldın pol avtomatta da kılgenimiz. Garmanologik analizlerini hazır şu kompüterde bundan buyruk veremiz. Zakriti sistemi. İçi de xaladinlik, hem reaktif hem içi de. Fakat programmaya kirizemiz. 111 de analizini şu 1 saat 2 saat içinde hem mesele çıkarıp veredi. Özellik ki şu programmaya kirizemiz özü programmaya kirilgen kaysi bemardan kanaka analiz kılış gerek bulsa hem mesele özü kıladı. BS380'de biyokimik analiz tahlillerini kılamız. Bu yıklada garmanologik tahlillerini kılamız. Qandli diabet bir umrlik kasallik bo'lib, uni butun hayot davomida davolash zarur, chunki u barcha a'zolarni shikastlaydi. Shuni inobatga olgan holda dispanserning o'zida okulist va pediatrist xonalari ham tashkil qilingan bo'lib, bemorlar bu yerning o'zida turli ko'riklardan o'tkaziladi. Qandli diabet eng katta beradigan asoratlardan birisi bemorlarda oyoqlarda diabetik topuk sindromi va trofik yaralar asosiy nogironlikka olib keluvchi kasalliklar hisoblanadi. Shuni e'tiborga olib turib, mana hozir viloyat endokrinologiya dispanserida, tumanlardagi shahar tuman tibbiyot birlashmalaridagi endokrinolog xonalarida instruktorlar tayyorlanmoqda. Bemorlarning oyoqlarini to'g'ri parvarishlash bo'yicha instruktorlarimiz aholiga xizmat qilish yo'lga qo'yilmoqda. Viloyatda qalqonsimon bez kasalliklari bilan og'rigan va amaliyotga ehtiyoji bo'lgan hamyurtlarimiz yurtimizning boshqa hududlariga nisbatan ko'proqdir. Oldinlari ular bu darddan forig' bo'lish uchun poytaxtdagi klinikalarga borishga majbur bo'lishardi. Bugunga kelib, qalqonsimon bezdagi barcha jarrohlik amaliyotlari dispanserning o'zida qilinmoqda. Shifokorlarning shirin so'zini ham davo bilgan Nodira opa kabi eldoshlarimiz bundan xursand. Bu kasallik bilan shu 2 yil bo'lib, yana 3-chi yilga qarab boryapman. Shu yerga kelib davolanib birman. 2 oydan 3 oydan kelaman. Keyin vaqtimda yaxshi kutib oladilar. Keyin vaqtimda bir xil ahvolda kelaman, ketchakda shunday o'ynab kulib chiqib ketamanda. Shu yil operatsiya tayyorlab turibdilar, shu dekabrdami, yanvardami operatsiya qiladilar. Salomatlik bebaho ne'mat. Shu sababdan davlatimiz tomonidan tibbiyotni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda.
Bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan Xorazm viloyatida istiqomat qiluvchi ehtiyojmandga ta'minlangan og'ir sharoitga tushgan oilalardagi bemor bolalarga konsultativ va ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatish maqsadida navbatdagi ezgulik manzili xayriya aksiyasi o'tkazildi. Aksiyaga Toshkent pediatriya tibbiyot instituti klinikasining tajribali mutaxassislari jalb qilingan. Xorazm viloyatidagi ko'p tarmoqli bolalar tibbiyot markazida tashkil etilgan mazkur aksiyadan ko'zlangan maqsad jamg'armaning tibbiy dasturlarga asosan og'ir tashxisli bemor bolalarni davolash, bepul dori-darmon vositalari bilan ta'minlashdir. Shuningdek, ular salomatligini muntazam tiklab borish provardida jarrohlik amaliyotlari qilinishiga zarur bo'lgan bemor bolalarda murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazishdan iboratdir. Bir kunda tibbiy ko'riklar soni 500 nafarga yetmoqda. 20 nafar bolalarda esa jarrohlik amaliyotlari qilinmoqda. Aynan biz hozir mana guvoh bo'layotganimiz 7 yoshli Orzubekda plastik jarrohlik amaliyoti o'tkazilyapti. Ushbu bemorimiz Orzubek ismli bola. Bu bir necha yil oldin kuyish jarohatini olgan. Kuyishda butun yuz, bo'yin, bosh qismlari va ikkala qo'l qismlari juda chuqur jarohat olgan va shu jarohatning natijasida chandiqlar paydo bo'lib qolgan. Bu chandiqlar buni normal o'sishiga, rivojlanishiga, harakatlarga to'sqinlik tug'diryapti. Va bu bosqich operatsiyasi buni 4-chi etap hisoblanadi. Bu bizgacha bu bir necha marta operatsiya bo'lgan, o'tkazgan, qoniqarli holatda bitgan. Endi hozirgi navbatda buni biz yuzini korreksiyasini qo'yamiz. Shu burun qismi, peshona va lab, yuqori lab qismlarida jarohatlarni bartaraf etish amaliyotini o'tkazamiz. Natijalar juda yaxshi chiqadigan umidda. Bolalarni qo'llab-quvvatlash fondi bilan birgalikda Tashqi klinikasini malakali vrachlari kelishgan. Bizda bu yerda g'or, kardiohirurg, plastik xirurg, travmatolog kelgan shu bilan birgalikda oftalmolog birgalikda operatsiya qilishga kelganmiz. Beg'araz operatsiya qilinadi. Kam ta'minlangan, temir daftarga tushgan, qiyin sharoitda yashayotgan oilalarni, farzandlarni operatsiya qilamiz shu yerda. Undan tashqari kerak bo'lsa ularni oboramiz poytaxtga. Agar qiyin bo'ladigan bo'lsa, ularni chet ellarga ham yuborishga fond orqali yuboramiz. Hamma operatsiyalar tekinga qilinadi. Shu bilan birgalikda ularni hammasiga bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoa fondi pul ajratib beradi. O'zimiz bilan kerakli narsalarni, dori-darmon yoki apparatura kerak bo'lsa, hammasini olib keldik. Bu yerda ham bular juda yaxshi yordam berishyapti. Bundan tashqari master klasslar shular bilan birgalikda o'tkazilyapti. Biz o'zimizga ham olib borib ularni o'rgatdik. Hozir ko'rsak, operatsiyalar juda yaxshi qilishyapti. Men o'ylaymanki, keyinchalik ularni poytaxtga yoki chet elga borishini hojati yo'q. Shu yerda o'zida operatsiyalar qilinadi. Ortopediya travmatologlar, oftalmologlar plastik jarrohlikga, kardiohirurgiya va travmatologiya xodimlari bilan ko'rib kerakli bemorlarni operatsiya muolajasiga ajratib oldik. Mana bugun 2-chi kunimiz operatsiya muolajasini o'tkazyapmiz. Bemorlarimiz hammasi hozirgi zamonaviy narkozlar, og'sizlantirish usulida o'tkazib, bemorni operatsiya stoliga qo'yib, to'g'ri ota-onasini oldiga o'tkazyapmiz. Bizda bitta bizlar anestezistlar bitta ayrim bemorlarda qiyin intubatsiya holatlar bo'ladi. Bular kuygandan keyin og'izning qisqarib qolishi masalan. O'shanda intubatsiyalar qiyin bo'ladi. O'shanda qilib bizga muammo keltiradi. Bunaqa muammolardan asorsiz chiqamiz. Bemorlarimiz hammasi yaxshi, o'z vaqtida uyg'onib, ota-onasiga qo'liga berilyapti. Xorazmda asosan bitta tanglay yorug'ligi, burunda deformatsiyasi, lab deformatsiyasi, kamtikligi, kuygandan keyingi kontraktorlar jarrohlik muolajasiga narkoz beramiz. Biz mo'ljalimiz 70-80 operatsiya o'tkazish 5 kun vaqt mobaynida. Kuzatyapmiz, aynan mana shu yerda bir vaqtning o'zida 5 nafar bolalarda jarrohlik amaliyotlari o'tkazilyapti. Aynan hozir mana 12 yoshli Zoirbekda ham travmatologik jarrohlik amaliyoti o'tkazilyapti. Mutaxassisni suhbatga tortamiz. Bu bolamiz 12 yoshda. Son suyagini boshchasi erib qolgan aseptik nekroz deyiladi. Bu jarohatdan keyin bo'ladi, tug'ma bo'ladi. 12 jarohatdan keyin bo'lgan, boshi erigan paytda
Bu yallig'lanish ketib, qon aylanishlar buziladi, paylar tortirib qoladi. Shuning uchun shu bo'g'imda operatsiya muolajasini o'tkazyapmiz. Keyinchalik bu og'ir asoratlarga olib kelmasligi uchun. Hozir mana shu kasallik ancha ko'paygan COVID'dan keyin katta odamlarda. Bu protez bo'lishga to'g'ri kelyapti. Protezlar ancha qimmat turadi. Keyin bu protez bilan invalid bo'ladi. O'shaning uchun shu nazaraga yetmaslik uchun hozirdan bu bolamizga operatsiya muolajasini o'tkazyapmiz. Vaqtli diagnostika qilib kerakli bo'lgan operatsiya javobini o'tkazamiz. Endi mana shu jarrohlik amaliyotdan keyin to'liq yaxshi bo'lib ketish imkoniyati bo'ladimi? Shunga sharoit qilyapmiz. Ko'pincha 80-65% bu yaxshi natijaga erishiladi. Endi dalishi bolalar rehabilitatsiya deydi. Rehabilitatsiyasini o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun o'zi shu yashash joyi bo'yicha poliklinikalarda shug'ullanishadi. Tibbiy ko'rik davomida Xorazm viloyatida qaysi kasalliklar ko'proq uchrashi to'g'risida o'zimizga qisqacha ma'lumotnoma oldik. Mana shu ko'rik vaqtida bilishimizcha mana bu ko'pincha bolalar o'rtasida tug'ma kasalliklar ko'pligi, masalan, eshitish pastligida qarindoshchilik yoki eshitish pastligi quloq suppasini rivojlanmasligi, mikrotsiyelar deydi, mana shu qanaqa kasalliklar, keyin g'ilaylik kasalliklar juda ham ko'p uchraydi. Shundan tashqari kardiologik, ya'ni yurak tug'ma nuqsonlari ham ko'p uchraydi. Biz hozirgi kunda 500 ga yaqin bemor ko'rgan bo'lsak, shularga tibbiy malakali maslahatlar berib, shularda ma'lum qismini operatsiya jarayoniga oldik. Operatsiya jarayoni ikki xil etapda bo'ladi. Yana birinchisi mahalliy hududda, mahalliy shifoxonada, mahalliy shifokorlar yordamida birgalikda operatsiya qilamiz. Ikkinchi jarayonimiz esa ya'ni murakkabroq turdagi operatsiyalar markaziy shifoxonalarda bo'ladi. Mana shundan tashqari yana o'tkazilgan operatsiyalarni ro'yxatga olib, ularni natijasini qanaqa bo'lishini ham monitoring qilish, ya'ni yo'lga qo'yish bilan mana mahalliy hududlardagi vrachlar bilan uzluksiz aloqani bog'lashimizni yo'lga qo'yamiz. Mana o'g'lingiz kecha jarrohlik amaliyotidan o'tgan ekan. Nima bo'lgandi? 2018 yil oyoqqa tushib ketgandi, 10 yoshida edi. Keyin o'shandan beri davolandik. Oyog'ida qattig'i bor edi. Shu qattig'ini plastik operatsiya qilib berdilar. Oyoqlari bikilmas edi. Hozir yaxshi endi. Shifokorlarimizga hammasiga rahmat. Davlatimiz rahbarining bevosita tashabbusi bilan tashkil etilgan jamoat fondiga endigina bir yil bo'ldi. O'tgan davr mobaynida respublikaning ko'pgina hududlaridan tibbiy ijtimoiy yordamga muhtoj bolajonlarga xayriya yordamlari, operatsiya xarajatlari to'liq qoplab berilgan. O'tkazilayotgan mazkur aksiya doirasida ham jamoat fondi tomonidan nafaqat bolalarni operatsiya qilish, balki ularni sog'lomlashtirish, zarur dori vositalar bilan ta'minlash kabi xarajatlar ham to'liq qoplab berilmoqda. E'tiborlisi, bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan nafaqat yurtimiz balki xorijiy klinikalar bilan ham hamkorlik memorandumlari imzolangan. Bu kelishuv doirasida ham qator ijtimoiy tibbiy loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Hozirda 20 nafar bemor bolalar xorijning nufuzli klinikalarida davolanishmoqda. Albatta, bu kabi ijtimoiy aksiyalarning doimiy ravishda o'tkazilayotgani bemor bolajonlarni to'liq davolash, ularni tengdoshlari kabi sog'lom hayotga qaytarish yo'lidagi ezgu amallardan biri hisoblanadi.